Assalamu alaikum. Qobil taftan bilini Xudo xohlasa polni salon shuma izolyatsiya qilishga olib qolganmiz. Ya'ni yoqimsiz shovqinlarni bartaraf qilish uchun qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. İnşallah yaxshi chiqadi deb niyat qilamiz. Hozir 4 eshigini sochganmiz, ya'ni ochib apshipkalarni yechib ajratib olganmiz. Narigi tarafga o'tsak, yana tushuntirib o'tamiz. Shu shuma izolyatsiya ish jarayonida Magical signalizatsiyasini va iPhone Q66S modelidan video registrator o'rnatishni niyat qilgan ekanlar, o'rnatirishni. Biz bu avtomobilga mana shu Rossiyada ishlab chiqarilgan Comfort Mat firmasini materiallardan ishlatamiz. Deyarli barcha joylarga mana shu Comfort Mat firmasini materiallardan olib keltirganmiz. Bu narsa o'zimizni O'zbekiston Toshkent shahrida Archa ko'chada do'kon ochilgan. Inshaalloh nomerlardan yozib qoldiramiz. Narxlar hamyonbop, ustalarga ham juda ham ma'qul keladi va sifatlari ham juda ham yaxshi materiallardan hisoblanadi. Ya'ni ish davomida, ish jarayonida videolarga olib ma'lumotlar berishga harakat qilamiz va videolarni bitta videoga jamlab, Xudo xohlasa chiroyli qilib yetkazib berishga harakat qilamiz. Cobalt avtomobilini apshipkalarni yechilgan holatini bundan oldin videoga olgan edik. Xudo xohlasa qolgan ish jarayonini ham videoga olib, bir videoga jamlab sizlarga ozgina ma'lumot berishga harakat qilamiz. Xo'p, orqa bagaj qismini va ya'ni orqa salonni ichini krilolarini birinchi bosqichi, birinchi sloy yopishtirildi. Orqaga Comfort Mat S3 materialimiz yetmaganligi uchun Comfort Tishina materialini ishlatib yuborganmiz. Krilolarni ichki tarafi bilan yaxshilab bitirishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa, mana chap tarafi, bundan oldingi son tarafi edi. Bagajni ham bitirishga harakat qilamiz. Har bitta plastmassa joylariga anaqa simlarni ustidan, ya'ni gofralarning ustidan karpet degan material bor, orqasi klelik bo'ladi. Endi bilmaganlarga ozgina ma'lumot, bilganlar bo'lsa eshitib, voy bizga o'rgatayotgan ekan deb jahl chiqmasa yaxshi bo'ladi degan umiddamiz. Apshipkani ikkita sloy yopishtirganmiz Comfort Tishina materialidan. Material yomon emas, sifatli, shu shuma izolyatsiya ishini qilish uchun maxsus ishlab chiqarilgan materiallardan hisoblanadi. O'zi Rossiyada ishlab chiqariladi. Inshaalloh O'zbekistonda ham mana shunday rivojlanishlar, mana shunday taraqqiyotlar bo'lishini niyat qilib qolamiz. Kelajakda ko'plab duolar qilib tursangizlar, balkim o'zimizda ham mana shunday mahsulotlar chiqib, o'zimizni mahsulotni o'zimizni vatandoshlarga ishlatishga harakat qilamiz. Apshipka qismiga maxsus yumshoqqina gubkadan tayyorlangan materiallar bor, orqasi klelik bo'ladi. Bu ham Comfort Mat firmasining materiallaridan. Yonlariga mana qo'limiz bilan ko'rsatyapmiz, anti-skrip modelin materiallar yumshoqqina, ya'ni qalinligi juda ham ingichka bo'ladi va mana bu yerga ham anti-skrip plastmassa temirga tegib har xil ovoz chiqarmasligi uchun maxsus ishlab chiqarilgan materiallar yopishtirilgan. Hop, pol qismi sidenani osti va oyoq tagi mana shunday holatda materiallar bilan qoplangan. Bu materialning xususiyati avtomobilingizdagi haroratni yaxshilikni ushlaydi, ya'ni issiq kunlarda sovutkich tizimini ishlatsangiz avtomobil tezroq soviydi va avtomobilda qanaqadir juda ham issiq bo'lgan holatda ham harorat ushlanib turadi. Mashina isib ketmaydi, konditsionerga foydasi bo'ladi, ya'ni muzlatib beradi avtomobilni. Yurganingizda ham juda ham boshqacha yuradi avtomobil. Bu shuma izolyatsiya ish jarayoni haqida tasvirlab berganimiz bilan bu narsani faqatgina bu ishni qildirib va ana shu avtomobilda yurgan haydovchigina his qila oladi. Haqiqiy komfort, haqiqiy yaxshi haydash avtomobilini hissiyoti uyg'onadi degan
umiddamiz. Kesin iloh xudo xolisa har bitta joyini chiroyli qilib qilib berishga harakat qilamiz. Pol qismiga 3 mm'lik Comfort Mat firmasini S3 materialdan ishlatganmiz. Eshiklariga og'ir bo'lib ketmasligi uchun 2 mm'lik Comfort Tishina degan materialni ishlatyapmiz. Xo'p, patolog qismiga ham Comfort materiallarını işletemiz. Hali patolog kısmını, yani tepe kısmını, tom kısmını, şuma izolyatsiya ikki sloy qilganimizdan keyin, yani videoga olib ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Mana bu orqa polkasini şuma izolyatsiya, yani şuma izolyatsiya to'g'rirog'i vibrizolyatsiya. Mana şu temirlar har xil zirillagan ovozlarni kamaytirish uchun ishlatilgan materiallar qilingan. Endi xudo xohlasa pol qismiga ikkinchi sloyni qilamiz. İkinci sloyda ham gubkali material bo'ladi. Nomi mramor. O'sha narsani ishlatishga harakat qilib, ishlatib bo'lganimizdan keyin ishni holatini videoga olib yana ko'rsatamiz va orqa o'rindiq ostiga maxsus nomi karpet hisoblanadi. Klede yopishtirib chiroyli qilib bitirishga harakat qilamiz. Bagajlari ham hozir xudo xohlasa chiroyli holatga keltirib, yana videoga olib, yana ma'lumotlar beramiz. E'tibor uchun rahmat. Comfort Tuning sahifasini kuzatishda davom eting. Bu avtomobilni inshaalloh ish jarayonining davomini ham olib ko'rsatishga harakat qilamiz. Cobalt avtomobilini shuma izolyatsiya ish jarayonlari davom etmoqda. Bundan oldingi videoyimizda bagaj qismini birinchi sloyini qilingan holatini ko'rsatib bergan edik. Ya'ni şu Comfort Mat firmasini 3 mm'lik maxsus pol uchun mo'ljallangan materialni yopishtirib, ana endi ikkinchi sloyini mana bunday karpet nomli ko'rinish jihatidan paloska o'xshagan va qop-qora rangli material bilan qoplab chiqdik. Bu ham ko'rinish jihatidan yana ham ovozni pasaytirishga xizmat qiladigan bir materiallardan hisoblanadi. O'zi summasi ham unaqa qimmat emas, lekin ishni sifatini yana ham oshiradigan materiallardan biri. Bagaj qismini ko'rsatib o'tyapmiz. Mana endi mana salon qismiga o'tadigan bo'lsak, ya'ni oyog'ini taglariga, bu mana orqa qismida ham o'rindiqlar turadigan joyini ham karpet materiali bilan qoplab chiqqanmiz. Pastki qismini bu ikkinchi sloy hisoblanadi va oyog'ini pastiga sovuqlik yana ham kamroq o'tishi uchun va avtomobilni tez yurganda yoki o'rtacha yurganda ham avtomobilni tagidagi shovqinlar bartaraf bo'lish uchun mana shunday yumshoqqina nomi mramor, lekin gubka hisoblanadi. Mramor dizayndagi material gubka yopishtirilgan. Avtomobilni harorati xudo xohlasa juda ham yaxshi ushlanadi. Sovuqda issiqlik harorati yana ham yaxshi ushlanadi va issiqda esa konditsioner, ya'ni sovutgich tizimini ishlatganda avtomobil tezroq soviydi va birinchi holatida, ya'ni birinchi tezligi bo'ladi konditsionerni, ana shu holatda ham bemalol xotirjam odam avtomobilda qulaygina yursa bo'ladi. Endi mana patolog qismini gapirib o'tgan edik. Mana patolog qismini, ya'ni tom qismini birinchi sloyini yopishtirib chiqdik. Hozir sal kameramiz eskirganda o'shanga aybki bermaysizlar. Birinchi sloyni yopishtirib chiqdik. Endi xudo xohlasa ikkinchi sloyni yopishtirganimizdan ham qisqagina video qilib sizlarga ulashishga harakat qilamiz. E'tibor uchun rahmat. Avtomobilingizni har xil yoqimsiz tovushlardan bartaraf qilmoqchi bo'lsangiz, bizning ustaxonaga taklif qilishingiz mumkin. Xudo xohlasa chiroyli qilib bitirib berishga harakat qilamiz. Bularning hammasi ana Comfort Tishina, ya'ni At Comfort, Comfort Mat firmasidan Tishina nomli maxsus 2 mm'lik qalinligi 2 mm bo'lgan vibrizolyatsiya materiallarini ishlatganmiz. Xudo xohlasa endi shu tom qismidan issiqlik o'tmasligi uchun yoki yomg'ir yog'ganda har xil qattiq ovozlar insonga ta'sir qilib, quloqidan kirib, yoqimsiz narsalarni eshitmasligi uchun xudo xohlasa ikkinchi sloyni chiroyli, yaxshi mana bunday maxsus materiallardan qilishga harakat qilamiz. O'rtasi juda ham yumshoqqina, tagida yopishadigan qismi bor. Buni kesib chiroyli qilib yopishtirishga harakat qilamiz. Bu avtomobilini
Katalog kısmıya ikinci sloy yapıştırılmayan halatı. Şu hararetini, şovkunu bertaraf kılıştırın. Yani hararet degen de avtomobildeki hararet yine hem yaxşıraq ışlanışlığı için ve yağmur yağgen de yok ki avtomobil tez yürgen de her hal tavuşlar salonge kırıp haydovchini kayfiyatiga ta'sir qilmasligi uchun mana bunday materiallardan maxsus shuma izolyatsiya, ya'ni shovqinni bartaraf etish uchun ishlab chiqarilgan materiallardan ishlatyapmiz. Comfort Mat firmasining materiallari. Endi gap qaysidir firma yoki nimadir demasu, o'zi ko'p sifatli materiallar bor, ya'ni shumov, STP Shunga o'xshagan maxsus shuma izolyatsiya, ya'ni shovqinni bartaraf qilishlik uchun ishlab chiqariladigan material ishlab chiqaradigan zavodlar bor, firmalar bor. Ularni barchasini ishlatish yaxshi. Aytmoqchi bo'lganim, faqatgina birgina firmani maqtayapti yoki shuni olishimiz kerak ekan degan fikrga borib qolmanglar. Faqatgina shu o'zimizga ma'qul bo'lgan, sifati yomon bo'lmagan materiallarni ishlatyapmiz va bu materialni ishlatishimizdan asosiy maqsad bizning yurg'izadigan sahifalar comfort, ya'ni comfort tuning degan nom bilan nomlanganligi uchun biz mana shu firmani materiallarini ishlatyapmiz va sifatlari ham juda ham yaxshi. Shuning uchun mana shu to'xtamda to'xtalib turibmiz hozircha. Bu ko'rinish patologni ikkinchi sloyi qilingan holati. Yana avtomobil bitgandan keyin xudo xohlasa batafsilroq, yana ham tushunarliroq qilib ma'lumotlar berishga va videoga olishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Comfort Tuning sahifasini muntazam ravishda kuzatib boruvchi vatandoshlar, aka-ukalar, bu avtomobilni shuma izolyatsiya qilish ish jarayonlarini videoga olgan edik, ma'lumotlar bergan edik. Alhamdulillah mashina bitdi. Endi yana ham bir ozgina tushuncha, shu izolyatsiya nima haqida va nimalar qilib beradi, qanday holatlarda foydasi tegadi, shular haqida gapirib o'tamiz. Iloji boricha to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Bu avtomobilga hozircha boshlanishdan ko'rsatadigan narsamiz 905 Magicar modeli o'rnatilgan. Yopadi, ochadi, ushlab tursa bagajni ochadi. Mana 3-chi knopka bagaj rasmini ko'rsatib qo'ygan. 4-chi knopka ushlab tursa zavod qiladi avtomobilni masofadan turib, ya'ni. Buni ko'pchilik biladi, xabari bor. 905 Magicar nitrasi hozirgi kunda $70 sotuvda. O'rnatib berishi Cobalt avtomobiliga avtomat korobka bo'lsa, agar 150 ming so'mga o'rnatib beramiz. Bunga qo'shimcha yana oyna ko'taradigan olinadi, oyna ko'taradigan alohida sotiladi. Bu narsani narxi hozirgi kunda $5. O'rnatib berish, signalizatsiyani o'rnatib berish xizmat haqqining ichida bo'ladi, ya'ni 150 ming so'mning ichida. Xo'p, hozir avtomobilni shuma izolyatsiya haqida qilinganligi haqida ma'lumotni boshlaymiz. Bagajdan boshlaymiz, mana ushlab turamiz. Bagaj ochilganini ko'rsatadi va bagaj ochildi. Bagaj ochildi. Bagajini ikkita sloy qilganmiz. Mana pol qismi hozir qop-qora bo'lib turibdi. Bu materialda nomi karpet hisoblanadi. Hozir men sizga ko'rsatib beraman. Karpet. Bu modelini ekan, xuddi shunaqa material bo'ladi. Orqasi yopishmaydigan bo'ladi. Biz o'zimizni maxsus klei bilan, ya'ni oldingi shu 99 klei bo'lardi-ku, shunaqa klei bilan leylab yopishtirganmiz. Birinchi sloyiga Comfort Mat firmasini, mana Comfort Mat firmasini S3 materialidan, ya'ni 3 mm'lik qalinligi 3 mm bo'lgan vibrizatsiyasini yo'qotadigan, ya'ni har xil temirni ovozlarini chiqazadigan tovushlarni bartaraf qiladi va avtomobilga pastki qismidan har xil tovushlarni kirishini oldini oladigan materiallardan. Xullas, foydasi ancha katta. Hozir biz bu avtomobilni yurib ham tekshirib ko'rdik. Birinchi sloyiga mana Comfort Mat
firmasini S3 modelidan qilganmiz. Ikkinchi sloviga maxsus karpet deb nomlangan material bo'ladi. Mana usti xuddi va misoli gilamday, palostay bo'lib turibdi, qop-qora bo'lib. Zapaskasini tushishlari ham alhamdulillah yaxshi. Keyin plastmassa detallarini ham birinchi sloviga bunaqa turbo kompozit degan material bor. 1.5 mm'lik qalinligi. Detallar plastmassadagi detallar vibrizolyatsiyalar yo'qolishligi uchun birinchi sloviga xuddi shunaqa materialdan qilganmiz va ikkinchi sloviga mana shunaqa modelin degan vatim degan material bor. Vatim degan material yopishtirib chiqqanmiz. Bagaj mana bagaj bir sloy bo'lgani bizda maxsus qolipdagi narsa yo'q. Shuning uchun Comfort Tishina, Comfort Mat firmasidan Tishina degan material bor. Shu materialda 2 mm og'ir bo'lib ketmasligi uchun 2 mm'dan yopishtirganmiz. Mana bu simlari o'zi bilsangiz, plastmassa ovoz bo'ladi. Bunda teyganda ovoz chiqadigan bo'ladi. Shuni ham biz mana bunaqa karpet materialidan orqasi klayli bo'ladi. Salafan va salafanning orasida klay bo'ladi. O'shanaqa narsalar bilan o'rab chiqqanmiz. Bagaj haqida ma'lumot berdik. Pastki qismi, yon qismi mana shunaqa Comfort Mat firmasidan S3 modelidan qilingan. Foydasi juda ham katta. Hop, yana bafurja gapirib o'tamiz. Bagaj qismi bo'ldi, birinchi sloy, ikkinchi sloy bilan bitgan. Bu detallari ham ikkita sloy bo'lgan. Mana oralig'ida ham ko'rinib turibdi menimcha. Endi videoda ko'rinmasa ham, o'zi odam ko'rib turibdi. Kuzupi bilan bu detal общий 3 sloy bo'lgan. Kuzupga 1 sloy, detalga 1 sloy va detallar o'sha 1 sloy ustidan yana 1 sloy qilib karpet materiali qilingan. Bagajni yopilishi ovozlari ancha o'zgargan. Kilolarni ham ovozlari juda ham razlitsiyasi, ya'ni farqi juda ham katta oldingi holatdan. Endi eshik qismiga o'tamiz. Eshiklarni yopilishini ham ovozni eshitsangiz bo'ladi. Juda ham bir boshqacha bo'lgan. Yumshoqqini yopiladi va urganda ham faqat temir ovozi chiqmaydi. Xo'p, endi afishkiga o'tadigan bo'lsa, buni qora joyida bilsangiz, ushlab turadigan narsasi bo'ladi. Eshikni ochganda bitta polajenni qotadigan, u polajenasi ishlamayotgan ekan, biz bilgan ekan. Xudo xolisi kelajakda almashtirishga harakat qilamiz. Eshikni birinchi sloviga Comfort Mat firmasidan Tishina at Comfort degan material ishlatganmiz. 2 mm'lik. Nimaga 2 mm'lik desak, bu narsa avtomobilni eshigini og'ir bo'lib ketmasligi uchun maxsus ishlab chiqarilgan mana shu firma asosida. Hop, keyin birinchi sloy unaqa bo'ldi, ikkinchi sloy ham xuddi shunaqa Comfort Mat firmasini Tishina degan materialni ishlatganmiz va uchinchi sloyiga, ya'ni plastmassa detaliga, mana bu plastmassa joyiga ovozni glatyaishu, ya'ni yutib yuboradigan desa ham bo'ladi o'zbekchasiga. Gubka ishlatilgan, bu ham Comfort Mat firmasiniki. Xullas, sifati juda ham a'lo darajada. O'zi Comfort Mat firmasi faqatgina avtomobillarni shovqinlarini bartaraf qilishlik uchun materiallar ishlab chiqaradi. O'zi Rossiyadagi zavod hisoblanadi. Xudo xohlasa, inshaalloh O'zbekistonda ham shunaqa zavodlar ochilib, taraqqiyot rivojlanishini niyat qilib qolamiz. Musulmonlardan, mu'minlardan duo qilishligini so'rab qolamiz. O'zbekistonda ham shunaqa rivojlanishda bo'lishligini so'rab. Xo'p, 3-chi sloyi bu. 1-chi sloyiga mana birinma-ketin ketib ko'rsatsagan bo'ladi. Mana 1-chi sloyiga chap tarafda turgan Tishina degan material At Comfort, ya'ni Comfort firmasidan 3-chi sloy, 2-chi sloyiga ham xuddi shunaqa 3-chi sloyiga gubka ishlatilgan, ovozni yutib yuboradigan gubka deyiladi. Endi uchchasiga zuv glatayishi bo'ladi. Har xil ovozlarni plastmassadan o'tib salonga kirishligini oldini olib turadi va har xil shovqinlarni bartaraf qiladi. Keyin chetlariga, mana bu chetlariga plastmassa kuzovga tegadigan joylariga hammasiga, barchasiga. Va alaykum assalom qizim, yaxshimisiz? Mana bu yupqa bo'ladi, bu karpetdan farqi bo'ladi. Mana karpetdan farqi bo'ladi. Karpet qalinroq bo'ladi nisbatan modelin degani yupqaroq bo'ladi. Ya'ni zazor bo'lib qolishligini oldini oladigan materiallardan plastmassa kuzupga tekkanda tiqir-tiqir yoki ishqalanishda har xil g'ichir-g'ichir ovozlarning chiqishini oldini oladi. Ha, bu haqda ma'lumot berdik. Endi pol qismiga o'tamiz. Pol qismiga
Ana şu Comfort Mat firmasını mana Comfort Mat firmasını S3 modelini işletkenimiz 3 mm'lik. Nimaga 3 mm'lik desa, pol qismida hech qanaqa og'irlikni unaqa 2 mm qilish shart emas. Maxsus 3 mm'lik narsa ishlab chiqarilgan. Har xil ovozlarni, vibratsiyalarni juda ham yaxshi yo'qotib beradi va haroratni yaxshi saqlab beradi. Motordagi issiqlik yoki umuman tashqaridagi issiqlik har xil shovqinlarni, yamaga tushgandagi temirlarni, ovozlarni bartaraf qilib beradigan materiallardan hisoblanadi. Comfort Mat 3 mm'li, ya'ni S3 modeli. Xo'p, birinchi sloyiga xuddi shu materialdan ishlatganmiz va ikkinchi sloyiga yana ham avtomobildagi harorat yaxshi saqlanishligi uchun, har xil ovozlar yana ham bartaraf bo'lishligi uchun mana bunday marmor, ya'ni nomi marmor, nimagaki ko'rinishi shunaqa dog'dog' tochka-tochka bo'lganligi uchun, marmorga o'xshaganligi uchun bu materialning nomi marmor, o'zi umuman yumshoqligi gubka hisoblanadi. Ikkinchi sloyiga xuddi shu materialdan qilganmiz. Juda ham videoyimizga cho'zilib ketayotganligi uchun aytib bermaysizlar. Nimagaki ma'lumot bering deb ko'pchilik xabar berishgan. Xo'p, patolog qismiga o'tamiz. Patolog qismiga Katalog kısmına mana bunday 2 mm'lik tishina at comfort degan material ishlatganmizda nimagaki patolog og'ir bo'lib ketmasligi uchun va ikkinchi sloyga kusokimiz qolmadi-yu qora gubkali material ishlatganmizda Fulton degan material bo'ladi inshaalloh uni ham kelajakda ko'rib berishadigan. Hozircha mana faqatgina ovozini eshitib odam xursand bo'lsa bo'ladi. Patolog ovozi. O'zi boshqa joylarda qilinmagan joyi qolmadi-yu buni. O'shaning uchun faqatgina buni mashina qilib tekshirib bera olamiz. Urganda ham o'zingizlarni kuzupingizga ursanglar ham bittada bilinadi. I juda ham bu yumshoq bo'lganligi uchun xudo xolasa endi juda ham grub ovoz chiqardi. Oldin yomg'ir yog'ganda ham tirq-tirq-tirq-tirq degan grub ovozni chiqardi. Endi inshaalloh bunaqa bo'lmaydi va avtomobilni yuqori qismidan quyoshning issiqligi o'tishi ham ancha susayadi, ya'ni kamayadi. Nimagaki maxsus bu narsa o'zi falgasi bor ustida issiqlikni o'tkazmaydi va salondagi sovuqlikni chiqazib yubormaydi. Mana bu narsa o'sha iminda gubka bo'ladi. Gubkani hozir приблизительно tushunish uchun ko'rsatyapmiz. Qalinligi shunday bo'ladi va materiali bundan ham yaxshi bo'ladi. Usti ya'ni maxsus issiqlikni yoki haroratni o'tkazib tushirib yubormaydigan materiallardan ishlatilgan. Karpetka qismiga o'tamiz. Karpetka qismiga mana. O'zi yurib ham ko'rdik, avtomobilni haydovchi akamiz ham, vatandoshimiz ham o'zlari xursand bo'ldilar, alhamdulillah. Karpetkani birinchi qismiga mana bunday turbo kompozit materiali yopishtirilgan. Nimagaki 1.5 mm bu tarpetga og'ir bo'lib ketmasligi uchun xizmat qiladi. Vibratsiyalar, ya'ni har qin zillash ovozlarini bartaraf qiladi va plastmassa detallari bir-biriga tegadigan joylari, ya'ni mana bunday joylari, tabloni atroflari yoki mana bunday joylari, yana magnitofonni atrofidagi plastmassaga tegadigan joylari mana bunday modelin degan materialda qilingan yupqagina atroflari polni o'zbek tilida aytganda gir aylantirib yopishtirib chiqarilgan. Xudo xohlasa avtomobilning holati juda ham yaxshi, yurishi ham, ovozlari ham alhamdulillah joyida. Ya'ni ishning natijasini o'zimiz yurib ko'rib, tekshirib ko'rdik. Yomon emas. Xo'p, kapot qismiga o'tamiz. Kapot qismiga o'tamiz va trilosi ham shumka bo'lgan, shuma izolyatsiya bo'lgan, ya'ni vibrizolyatsiya materiali yopishtirilgan. Krilo qismi bir sloy bo'lgan, nimagaki ikkinchi sloyga qilish hojati yo'q, chunki bu yerga har xil changlar, har xil loylar kiradi. Shuning uchun falgali mana bunday 3 mm'lik Comfort Mat firmasidan S3 modelini yopishtiriladi kriloga. Usti silliq bo'ladi, suv puv teksi ham suv oqib tushib ketadi. Va issiqlik yoki qanaqadir shovqin, vibratsiyalardan oldini olib turadi. Kapot qismini o'tamiz. Kapot qismini o'zi materiali bo'ladi, zavodskoy, biz yana ovozi ham o'zgargan. O'zi bilinadi. Kapot qismida mana uchta sloy qilingan, mana bu vatim hisoblanadi, yopishtirilgan va endi ichki qismiga
Mana ko'rinar ko'rinmas endi. Videoda ko'rinmasligi mumkin. Mana bu yerda hozir nima yopishtirilganligi, ya'ni sal bo'lsa ham ko'rinyapti. Bu falgali gubka hisoblanadi. Issiqlikni kapotdagi, motordagi issiqlikni tashqariga chiqarmaslik uchun, ya'ni shu past sozda yo'qolib ketishligi uchun kapot tozda. Ikkinchi sloyga mana bunday material yopishtirilgan. Buni stroy materiallarda ham ishlatiladi, lekin bu maxsus shu shum izolyatsiyani haroratini bartaraf qilish uchun, ya'ni haroratni shu kapotni o'zida qoldirishligi uchun, kapotdan tashqariga o'tmasligi uchun, ya'ni ovozlari yana pasayishligi uchun xizmat qiladi. Orqasi yopishadigan bo'ladi, kilelik bo'ladi maxsus. Bu ikkinchi sloyga yopishtirilgan. Birinchi sloyi kapot og'ir bo'lib ketmasligi uchun 1.5 mm'lik turbo kompozit material yopishtirilgan. Hop, shum izolyatsiya haqida batafsil ma'lumot berdik deb umid qilamiz. Shum izolyatsiya haqida ma'lumot berdik. Shum izolyatsiya hozirgi kunda Cobalt avtomobillarini mana shunday, ya'ni bagaj qismi, pol qismi ikkita sloy, krilolari bir sloy bo'ladi. Plastmassa detallari orqa plastmassa detallarining tagi общий jami bo'lib 3 sloy bo'ladi. Pol qismi 2 sloy bo'ladi. Birinchi sloyda maxsus shu vibrizolyatsiyasini yo'qotib berishligi uchun, ikkinchi sloyda haroratni ushlashligi uchun ishlatiladigan, xizmat qiladigan materiallar yopishtiriladi. Patolog qismi 2 sloy bo'ladi, eshik qismi 3 sloy bo'ladi, tarpetka qismi 3 sloy bo'ladi. Ya'ni simlari bir sloy o'ralib chiqadi. Keyin temir qismlari yana bir qoplab chiqadi. Qoplab chiqilinadi va plastmassa detalligi yana bir sloy va ikkinchi sloy yopishtiriladi. Jami bo'lib 3 sloy hisoblanadi. Tarpetka qismi, kapot qismi ham xuddi shunday 3 sloy qilinadi. Krilo qismi 1 sloy qilinadi. Hozirgi kunda O'zbekistonda hozirgi sharoitda bunday shuma izolyatsiya qilishlik $500, ya'ni 5 million so'mga narxlangan va 5 million so'mga qilib beramiz. 3 yil kafolat beriladi. 3 yil ichida kamchiligi chiqib qolsa bepul qilib beramiz inshaalloh. Kamchiligi chiqmasin, hammasi yaxshi bo'lsin. Navoda kamchiligi chiqib, o't botini qarab berish kerak bo'lsa, 3 yil davomida bepul qarab beramiz. Faqatgina inshaalloh salomat bo'lib tursak. Comfort Tuning sahifasini kuzatishda davom eting. E'tibor uchun rahmat. Bizni eshitganlarga, tinglaganlarga va kuzatuvchilarga. Yana bu avtomobilda yana bir narsa qilingan, Cobalt avtomobiliga magnitofon o'rnatilgan. Hozir juda ham hadavoy bo'lgan, ya'ni juda ham ko'plab haydovchilarga yoqayotgan 700 Pioneer 725 BT modeli o'rnatilgan. Bu magnitofon haqida ko'pchilikni xabar bor, qisqacha ma'lumot berishga harakat qilamiz. Bu magnitofonning narxi hozirgi kunda $135 bozorda sotiladi. Afzalliklari nimada deganda, telefondan nastroyka qilsa bo'ladi va konsertni zal, xuddi Karazera, oldingi Karazera Pioneer modellaridagi konsert zal qilib eshitsa bo'ladi. Iloji bo'lsa Qur'onlarni eshitishlik nasib qilsin, nashidalarni eshitishlik nasib qilsin, salovatlarni eshitishlik nasib qilsin. Va navigatorga ulaganda, o'zi Yandex navigator yoki boshqa kartalarga ulaganda ovoz kolonkadan chiqadi. Ko'p oldingi magnitofonlarda kolonkadan chiqmas edi. Bunda kolonkadan chiqadi. Yonlariga ramka qo'yilgan. Magnitofonni narxi $135, o'rnatib berish 50 ming so'm. Mana bu ramkani narxi hozirgi kunda $3 hisobida sotiladi. Xrom qilingan, mana ko'rib turibsiz. Maxsus yopishtiriladigan xromlar chiqqan hozir avtomobillarga. Bu xromning narxi hozirgi kunda 150 ming so'm, yopishtirib berish 50 ming so'm. Hamma joyi, ya'ni ochib yopadigan knopkalariga ham qo'yiladi. Bu haqda ma'lumot berdik. Xo'p, knopka o'rnatilgan, o'zini radnoy zavodskoy ruliga knopka o'rnatilgan. Bu knopkaning narxi hozirgi kunda mana bunday bo'ladi. Ikki xil knopka bo'ladi. Dumalog'i bo'ladi va qo'lga ilinishi oson bo'lgan knopka bo'ladi. Bu knopkaning narxi hozirgi kunda $30, o'rnatib berish 150 ming so'm. 150 ming so'mning ichida bunga chip olib kelinsa, magnitofon ulab beriladi va mana shu o'rinlari ochilib, o'zi yopiq bo'ladi. Rezinani o'zi turadi, yumshoq joyini o'zi bo'ladi. Biz buni kesib, bu knopkani zavodskoy qilib o'rnatishga harakat qilganmiz. Alhamdulillah yaxshi chiqqan. Pedal o'rnatilgan, pedal bizgacha bo'lgan paytda o'rnatilgan edi. Bu pedalning narxi chap tarafida ham bo'ladi, oyoq qo'yadigan joyi. Hozirgi kunda 90 ming so'm, o'rnatib berish 50 ming so'm. Xo'p, 7D polik o'rnatilgan, bu haqda ham ko'pchilikning ma'lumoti bor. Biz o'zlari olgan ekanlar, hozirgi kunda bu polikning narxi $40 sotuvda. O'rnatib berish bepul, o'zingiz ham o'rnatib olsangiz bo'ladi. Xo'p, mezgal haqida ma'lumot berdik.
iPhone 66S modeli o'rnatilgan bu video registrator hozirgi kunda $55 o'rtacha hisobda. $50 $55 Fleshka bunga alohida sotib olasiz $7 bo'ladi. Bu magnetofonni mikrofoni o'rnatib berish hozirgi kunda 70 ming so'm Cobalt avtomobiliga. Barcha narsalar haqida ma'lumot berdik. Videoyimiz uzoq vaqt bo'lganligi uchun aybga buyurmaysiz. Kimdir foydali ma'lumot olgan bo'lsa, Alloh roziligi uchun duo qilib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Rahmat, salomat bo'lishingizni ham faqatgina niyat qilib qolamiz.